qildi. Yuragimga qo'shib bag'rimni tildi. Xafasan judayam, o'zim ham bildim. Musofir onangni kechirgin bolam. Halol luqma bilan katta qilyapman. Osonmas qiynalib ishlab kelyapman. O'zimdan o'tganin o'zim bilyapman. Musofir onangni kechirgin bolam. O'zga yurtda yurishim zor xafas emas. Bilaman ko'pchilik to'g'ri yo'l demas. Eshitgan ayollaring ichida menmas. Musofir onangni kechirgin bolam. Har kuni kutasan bilaman buni. O'zim ham sog'indim bilib qo'y shuni. Tushimga kirganding hol tunov kuni. Musofir onangni kechirgin bolam. Onalardek ertak ayta olmasam. Va'da bergan kunim qayta olmasam, kim boqar bizlarni, kuyib yonmasam. Musofir onangni kechirgin bolam. Nega yetimlarning ko'payar soni? Nega qariganda otalar sarson? Nega yoshi o'tgan onaning joni? Qariyalar uyida uzilsa oson. Nega 10 ta farzand siqqan bir uyga? Ota-ona sig'mas qarigan chog'da. Nega dabdabali bo'lgan har to'yga? Bormasa bo'lmasdek qolamiz dog'da. Nega 5 mahallik namozdan nolib 5 daqiqa vaqtga topmaymiz iloj? Nega bir tomonga jigarlar qolib? Qayoqdagi boyga so'raymiz rivoj? Nega erlar buncha bemehr inson? Ayolin ko'nglini so'ramas sira, nega ko'cha uchun topilgan imkon? Juft haloli uchun so'rasa kira. Maylida kimgadir yoqsak, yoqmasak, ularga qo'shilib yig'lasharmidik? Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa, uchrasharmidik? Rayhon hidlaringni yo'llarimga sep. Kut meni har oqshom ko'kka oy chiqqan, faqat yig'lamagin, gunohim ne deb. Aybing seni onang chiroyli tuqqan. Menga bir tabassum hadya et ey yor. Bol tomsin lablaring sohillaridan, o'zing ayt senday qiz yana qayda bor? Kipriklari uzun kokillaridan. Imanib yashama hayol pinjida, yoyul yayra jonim o'rtanmag'amda. Tuhmatlarga chida, g'iybatga chida. Sen axir bittasan yorug' olamda. Mansabu boylik emas, do'st yiqqan podshoh ekan. Davlating ortganida dushman ham oshno ekan. Dil mulki bir koshona, hikmati dunyo ekan. Dunyo ishin o'ylama, pishmagan savdo ekan. Yo'qchilik emas do'stlar, to'qchilik g'avg'o ekan. G'animing ko'p bo'lsa ham otgani tosh izlama. G'amlaring ko'p bo'lsa ham to'kkani yosh izlama. Qayda badnafs ko'p bo'lsa, shayton ham oshno ekan. Yo'qchilik emas do'stlar, to'qchilik g'avg'o ekan. Ayolga berdilar bugun bir savol. Dunyoda eng totli, aytingchi darhol. Navotmi, konfetmi, shakar yoki bol? Bolamdan totlisi, yo'q dedi ayol. Yana so'radilar, ayting yashirmay. Eng xushbo'y gul qaysi, atirgul lola? Bir lahzada berdi, javob o'ylamay. Eng xushbo'y xilqat bu, shubhasiz bola. Ayol borki bari qiladi orzu. Uy, boylik, taqinchoq, pari jamoli, qay birin xohlaysan? Ayt sekin dedi. Menga kifoyadir, bolam kamoli. Sinovlari sochimning tolasidan ko'p. Ba'zan lol qolaman sabrimga ona. Bariga jim ko'nib deyib asta xop, qadrimga yig'ladim, qadrimga ona. Baxtimni bog'lashdi o'z ipim bilan. Yaxshilik qilishdi minnatlar bilan. Ko'zimdagi qotgan yoshlarim bilan. Qadrimga yig'ladim, qadrimga ona. Qarashsin ko'nglimga, qo'limga emas. Pulimga yurishdi, yo'limga emas. Men ketgan o'shamol pulimga emas. Qadrimga yig'ladim, qadrimga ona. Bardoshim sanog'u dardlarimdan oz. To'ydim, to'ydim hammasidan, charchadim biroz. Faqat yig'lagani kuch qoldi xalos, qadrimga yig'ladim, qadrimga ona. Yaxshilardan ko'pdir yomonlar soni. Ojizning 40 tacha bo'larkan joni. Hammasi ham yaxshi, eng yomoni. Qadrimga yig'ladim, qadrimga.